Surxonlik, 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 zulxumorim surxonlik, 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 mani yorim surxonlik, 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 zulxumorim surxonlik, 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 boshida do'ppi yarasha, surxonlik, surxonlik, shaharlik qizlar qarasha, surxonlik, surxonlik, hamma unga qarasha. Mani yorim surxonlik, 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 alp qomatim surxonlik, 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 mani yorim surxonlik, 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 alp qomatim surxonlik, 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 ham polvon ham chavandoz, surxonlik, surxonlik, qancha ta'rif bersam oz, surxonlik, surxonlik, qancha ta'rif bersam oz. Qani yoring qani, mana yorim mani, go'zal yoring qani, surxonlik yorim mani, qani yoring qani, mana yorim mani, surxonlik yoring qani, alpomishim mani. Yorni so'rasa yorim bor, tog'dan ham baland orim bor, yonimga kelgin alpomati, senga aytar zorim bor. Mani o'jar yorim bor, qoshlari kamon torim bor, qulog'im senda boyvachcha, ayta qoldima darding bor, qulog'im senda boyvachcha, ayta qoldima darding bor. Qani yoring qani, mana yorim mani, go'zal yoring qani, surxonlik yorim mani, qani yoring qani, Mana yorim mani, surxonlik yoring qani, alpomishim mani. Uyim to'la sovchilar, onamni aldovchilar, otni tezroq qamchilayay, ko'zlari mani ovchilar. Bochi bor tezda yeladi, sovchilarim keladi, otangga aytgin kuyov bo'lsa bitta manday bo'ladi, otangga aytgin kuyov bo'lsa bitta manday bo'ladi. Qani yoring qani, mana yorim mani, go'zal yoring qani, surxonlik yorim mani, qani yoring qani, Mana yorim mani, surxonlik yoring qani, alpomishim mani. Qani yoring qani, mana yorim mani, go'zal yoring qani, surxonlik yorim mani, qani yoring qani, Mana yorim mani, surxonlik yoring qani. alpomishim mani. Demak, biz davom etamiz. Duet uchun kattakon rahmat. Judayam chiroyli qo'shiq, Judayam menga judayam chiroyli. yoqdi. Bilasizlarmi, mana bo'ladiki, qo'shiqlar bo'ladi, musiqasi matniga, matni musiqasiga agar ikkalovi mos kelsa ham duetdoshlar bir-biriga umuman mos kelmaydi. Xuddi bizga o'xshab. Xuddi shunaqa. Lekin bizadan farqli o'laroq sizlar juda ham mossizlar. Rahmat. Maza qildik. Juda ham ajoyib bo'ldi. Kun savoli bor ekan. Nigoraxon, kun savolini bering. Qishda kayfiyatingizni ko'taradigan oddiy narsa. Nigora Abdullaxonovani ko'rish misol uchun menda. Yo'q, qor, naverno, balkim menimcha qor ko'rsam. Yo'q, noto'g'ri javob berdingiz. Siz ham mani aytishingiz kerak edi. Qor. Hazil. Qor. Hammada qormi? Sizdachi? Bo'ldimi? Yo'q, yangi yil. Endi yangi yil o'tib ketdi-yu, bo'ldi. O'sha ham qanaqadir kayfiyat shukuhini beradi. U dekabrgacha, yangi yil kirguncha, yangi yildan yangi yildan keyin. keyin. Yanvar, fevral. Jan Bobojanov chiqqan seriallar. Kechqurun issiq choy, toza choy damlab. Ko'ramiz uni ham, u seriallarni ham. Mana ijtimoiy tarmoqqa kirganingizda Jan Bobojanov retseptlari, ya'ni taomnomasi, deng. To'g'ri. Gapiring. To'g'ri. Pul hammani kayfiyatini ko'taradi. Pul, pul, pul. Nigoraxon, sizni kayfiyatingizni nima ko'taradi? Pul ko'taradi. Sizdachi? Siz nima kam gapsiz? Buni gapirsangizchi, bu uchta ayol meni hozir yeb tashlaymiz. Yeb tashlashyapti. O'zi kam gap. Oxiri gapiramiz. Oxirida gapirasiz. Bitta gapirar Bitta ekanlar. gapiradilar. Nima ko'taradi kayfiyatingizni sizni? Pul deydi. Pul deysiz ham. Lekin to'g'ri javob bo'ldi. Pul dengda. Pul. Pul. Yo'q, men pul demayman. Yangi rejalar ham bor, chunki aynan yanvar oyida biz yangi rejalarni qo'yamiz. Mana shu rejalarimiz butun yil davomida amalga oshirishini kutamiz va o'sha kutamiz va o'sha kollajlarni qilamiz. Bu ham qanaqadir, ayniqsa o'tgan yilgi bilan hozirgini solishtirganimizdan keyin va shuncha narsa qilib qo'yman deb o'zimizdan faxrlanamiz. O'sha bizga energiya beradi deb o'ylayman. To'ppa-to'g'ri, reja qilish uchun, pul topish uchun nima qilish kerak? Yaxshi ovqatlanish kerak. Biza navbatdagi sahifamiz Yangi tong oshxonasiga navbat beramiz. Nima tavsiyalar kutyapti? Tomosha.